Xullas kalom, yorilani bir donasi bo'lib yurish xohlasanglar, arzimagan pulga shunaqa chiroyli penyuarlarimizni xarid qilib. Mana, oqi bor ekan, именно bu fasonimizni oqi, qizili, фиолетовый, malina desak ham bo'ladi, qizlar. Malina, elektr, qora, yashil расцветка lar bor ekan, ko'rasizlar, mana расцветка lari. И mana bunaqa атласной imizniki qizil расцветка si, qora расцветка si, elektr rangi. Bemalol to'y bo'layotgan dugonanglarga ham sovg'a qilsanglar bo'ladi. Qizlar olib ketishyaptida, dugonamni to'y bo'lyapti, qaysi birini sovg'a qilsam ekan deb. Hammasi zo'r, hammasi zo'r. To'y bo'layotgan dugonanglarga eng kerakli narsa, ishoninglar. Mana, qaranglar, ranglari bilan, hammasi rang ranglari bilan 65 000, 50 000, shunaqa narxlarda. Shunaqa zo'r modellaridan olib kelganmiz. Mana bularni chiroyligini qaranglar, uzungina variantlari.